assalomu alaykum ayol kundaligi kanaliga xush kelibsiz barchangizni o'z kanalimda ko'rib turganimdan juda judayam xursandman bugun biz siz bilan juda judayam mazali ko'jlari ham yumshoqqina bo'lib chiqadigan biskvit tayyorlaymiz biskvitimiz har doim ko'tarilib chiqadi va pishgandan keyin ham sovigandan keyin ham hech qanaqa uh, cho'kib qolmaydigan biskvitlardan bittasi marhamat videomni ko'ring va albatta videom haqida fikr yozib qoldirishni ham unutmang bismillahi rohmani rohim ishimizni boshlaymiz eng avvalo qoladigan ishimiz tortimizni ichiga suradigan kremimizni tayyorlab olishimiz kerak idishimizga oldin un bilan shakarni yaxshilab aralashtirib olishimiz kerak bo'lmasa dumaloq dumaloq bo'lib qolishi mumkin uni ketidan sut solamiz va sutni ham yaxshilab aralashtirib bo'lganimizdan keyin bir dona tuxum solamiz hammasini bir xil massa hosil bo'lguncha aralashtiramizda olovga qo'yamiz olovda pastroq olovda tinimsiz aralashtirishimiz kerak bo'lmasa Uh, tegi olib ketishi mumkin mana xuddi shunaqa massa bo'lgandan keyin judayam quyuq uh, bo'lib ketishi kerak emas qarab turishimiz kerak mana endi uh, ustini yopamizda sovutgani qo'yishimiz kerak kremimiz yaxshilab sovishi shart endi biskvit tayyorlashni boshlaymiz bu biskvitimizga biz qaymoq qo'shamiz ba'zi biskvitlarga qaynagan suv qo'shadi ba'zi biskvitlarga muzdek suv qo'shadi bunga biz qaymoq qo'shamiz uh, man uy qaymog'ini ishlatdim shu sababdan juda judayam quyuqligi uchun man unga sut qo'shdim agar siz ishlatayotgan qaymoq do'koni qaymog'i bo'lsa va u suyuqroq bo'lsa sut qo'shmasangiz ham bo'ladi idishimizga qaymog'imizni solganimizdan keyin разрыхлитель solamiz разрыхлительni o'rniga chayni soda ishlatsak ham bo'ladi yaxshilab aralashtiramizda chekkaga olib qo'yamiz endi boshqa bir idishimizga besh dona tuxumni oq sariq bilan birga solamiz va mikserlashni boshlaymiz o'rtacha mikserlab olganimizdan keyin yuz gramm shakarni asta sekinlikda solishni boshlaymiz tuxumimiz oppoq massa bo'lguncha mikserimizni to'xtatmasdan mikserlaymiz mana xuddi shunaqa massa bo'lgandan keyin endi bunga sizlar adashmasliginglar uchun qoshiqda o'lchab soldim ikki osh qoshiq o'simlik yog'i solamizda nomiga mikseriz va a, boya olib qo'ygan qaymog'imizni ham qo'shamiz mikserladik mana endi mikserimizni o'chirsak ham bo'ladi mikser ishlatmaymiz endi endi un ishlatdim un solayotganimizda ham ehtiyot bo'lib solamiz birdaniga hamma unni elab yuborishimiz kerak emas man uch yuz gramm un ishlatdim ikki osh qoshiq kakao va yarim choy qoshiqda разрыхитель ishlatdim agar qo'linglarda разрыхитель bo'lmasa uni o'rniga chayni soda solsanla ham bo'ladi endi bularni hammasini yaxshilab aralashtiramiz mana xuddi shunaqangi massa bo'lishi shart mana ko'rib turganingizdek bundan quyuq bo'lib ketadigan bo'lsa korjimiz ozgincha dag'aldiroq bo'lib qolishi mumkin qolipimizga pergament qog'oz solamizda xamirimizni solganimizdan keyin o'rtasini ozgincha chuqur hosil qilishimiz kerak chunki duxovkaga qo'yganimizdan keyin aynan o'sha o'rtasi ko'tarilib ketishi mumkin shu sababdan endi shokoladli krem tayyorlaymiz bu kremimiz juda yam mazali bo'ladi tortimizga bir boshqacha maza beradi bu kremni xohishga ko'ra qo'shsanglar ham bo'ladi ikki yuz gramm qaymoqni olovga qo'yamiz qaymog'imiz ko'pirib chiqqandan keyin mayda to'g'ralgan yarim paket shokoladni mayda to'g'raymizda uni qo'shib yaxshilab aralashtiramiz va uni ham yaxshilab sovutgani olib qo'yishimiz kerak biskvitimiz pishib tayyor bo'ldi endi buni tekshiramizda sovutgani qo'yib qo'yishimiz kerak biskvitimizni sovutgani qo'yib qo'yganimizdan keyin uni orasida endi kremni tayyorlaymiz zavarnoy kremimiz muzdek bo'lgan bo'lishi kerak va xona haroratida turgan yuz gramm щедрый ishlatdim shu margarindan yuz grammini solamiz qolgan yuz grammini ikkinchi kremimizga ishlatamiz va endi bularni ham bir xil massa bo'lguncha mikserlaymiz endi mana ko'rib turganingizdek ikkinchi krem qolgan sщедрый lеtо margarinini bunga solamizda yaxshilab mikserlaymiz ya'ni ə, krem solingandan keyin massamiz ozgincha quyuqlashni boshlaydi quyuqlashgandan keyin mikserlashni to'xtatamiz diqqatli bo'lishimiz kerak margarinimiz xona haroratida turgan bo'lishi shart bo'lmasa margarinni solganimizdan keyin kremimiz yomon bo'lib qolishi mumkin mana endi biskvitimizni hozir uchga bo'lamiz hamma ishlatgan mahsulotlarimiz muzdek holatda bo'lishi kerak iloji boricha <laughs> mana biskvitimiz ham sovidi endi buni uchga bo'lamiz bu biskvitni xohishga ko'ra boshqa narsalarga ishlatsak ham bo'ladi juda yam mayin injiq bo'lmagan biskvit mana ichlari ham judayam chiroyli bo'lib chiqqan mana quruqemas biskvitimiz mana uchga bo'lib oldik endi buni orasiga propitka qilmaymiz chunki ikki xil krem so'ryapmiz shu sababdan man o'zim birinchi shokoladli krem surib oldim mana shokoladli krem surganimizdan keyin uni ustidan zavarnoy krem suramiz kremlarimizni qo'yib bo'lganimizdan keyin endi ikkinchi korji qo'yamiz ikkinchi korjimizni ham xuddi shunday qilib kremlab chiqamiz faqat oq oh kremni bo'layotganimizda 3 ga bo'lishimiz kerak mana endi ikkinchi korjimizni ham xuddi shunday qilib olamiz endi buni ustidan uchinchi korjni qo'ydim va qolgan uchga bo'lingandan eng oxirgi bo'lagini oq kremimizni ustiga surib chiqamanda морозильникka bir soatga qo'yib qo'yaman mana oradan bir soat vaqt o'tdi endi buni ustidan yani glazur quyib chiqamiz xohishga ko'ra yoki bo'lmasam oddiy achchiq bo'lmagan kakaoni sitadan o'tkazib ustidan sepsak ham bo'ladi bu xohishga ko'ra e, mana asta sekinlikda endi qolipdan ovolishimiz kerak shuni orasida man sal boshqa narsa bilan chalg'ib qoldim shokolad glazurini surganimizdan keyin darrov bo'laklarga bo'lib olishimiz kerak bo'lmasam ustidagi shokoladimiz tez bo'linib ketadi kesayotganimizda mana xuddi shunday bo'lib mana bo'laklarga ham bo'lib oldim mana bir soat мороzilkada turgani uchun kremlarimiz ham deyarli yaxshi turibdi ya'ni bo'lganimizda chetlaridan chiqib ketayotgani yo'q videoyim shuning bilan o'z nihoyasiga yetdi o'ylaymanki sizga foydali bo'ldi deb ya'ni yaxshi bir kuningizda tayyorlab ko'rasiz <laughs> degan umiddaman siz bilan kelasi videolarimizda yana ko'rishgunimizcha <laughs> assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh